Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Xo'p, 1-kurs qo'g'irchoq teatr aktyorligi qo'g'irchoq boshqarish fanidan navbatdagi darsimiz. Xo'p, birinchi navbatda qo'g'irchoq boshqarish fanida qo'l mashqlariga o'tishdan oldin tana qizdirib olish mashqlaridan boshlaymiz. Birinchi, oyoqlar yerga kengligida ochilgan, qo'llar belda, bosh har bitta sanoqga 10 yelkadan bir sanoqga bir marta aylanib keladi. 4 ta sanoqga 4 marta aylanadi. Diqqat. 1 2 3 4. Xuddi shu holat endi chap yelkada bo'ladi. 1 2 3 4. Bu mashqni har bir mashqni 4 martadan qaytaramiz. Ikkinchi mashqimiz bu ham xuddi bo'yinga tegishli bo'lgan mashqlarimiz. Birinchi bosh qismi ko'krakka qarab. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu mashqimiz ham xuddi shu birinchi mashq qatori 4 marta qaytariladi. Keyingi mashqimiz iyak, ya'ni boshimiz 10 yelkaga. I 1 2 3 4 1 2 3 4. Bu mashqimiz ham 4 marta qaytardi. Keyin qo'llar tushgan holatda yelka mashqlariga o'tamiz. Birinchi, o'ng yelka har bitta sanoqga bir marta aylanadi ichkariga. Ko'rsatib beraman. I 1 2 3 4. Endi orqaga 1 2 3 4. Keyin chap yelka. 1 2 3 4 1 2 3 4. 2 yelka baravar. I 1 2 3 4 1 2 3 4. Yelka mashqlarini davom etamiz. Keyingi mashqimiz 2 yelka baravar ishlaydi. Tepaga, joyiga, pastga, joyiga, oldiga, orqaga. Ko'rsatib beraman. I 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu mashqimizni ham 4 marta qaytaramiz. Keyingi mashqimiz yelkalarda son yozish. O'ng yelka yozadi, chap yelka o'ng yelkani aksi bo'ladi. Xo'p. Son yozishni boshlaymiz. I 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Xo'p, davom etamiz. Navbatdagi mashqimiz qo'llar oldingi holatda, mushk holida tirsak mashqlaridan davom ettiramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4. Xo'p, keyin tirsak mashqidan so'ng kist mashqlariga o'tamiz. Xuddi shu mashqni o'zi faqat kistni o'zida. 1 2 3 4 1 2 3 4. Keyingi mashqimiz pastga 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu mashqimiz ham har bir mashqqa qatori 4 martadan qaytariladi. Xuddi shu mashqni o'zi qo'llarimiz, barmoqlarimiz ochiq holatda. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu mashqlarimiz qo'g'irchoq boshqarishda kistlarni yengilligiga olib keladi. Xo'p, navbatdagi mashqga o'tamiz. İki qo'limiz tepada, qo'limizda qo'g'irchoq deb tasavvur qilamiz. Bosh ikkita qo'lni kuzatadi va barmoq mashqlariga o'tamiz. Birinchi, yelpig'ich mashqi. I 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Bu ham formatadan qaytariladi. Keyingi barmoq mashqlarimiz ikkita barmoq pastga tushgan holda birin ketim borib keladi. 1 2 3 4 1 2 3 4 1
2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Xo'p. Keyingi mashqimiz har bir to'rtala barmog'imiz bosh barmoq bilan uchrashadi. Diqqat bilan kuzatasiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Bu mashqlarimiz ham har bir mashq qatori 4 martadan qaytariladi. Har bir darsimizdan avval bu badan, yelka, barmoq mashqlarini qaytarsak, bizda shirmadagi mashqlarimizda juda ham asos bo'ladi. Xo'p, badan mashqlarini qizdirib olganimizdan keyin, tugatib olganimizdan keyin shirmaga o'tamiz. Hozir.